Do'stlar, assalomu alaykum hammalarga. Mana Yunusobodga kelib, Mega Planetda съёмка qiladigan bo'lsa, yerga chiqar ekan. Ularni eshitdim. Hozir man challenge boshlamoqchiman. Yaxshilik challenge. Farqi yo'q, odamga qilinadimi, hayvonga qilinadimi, farqi yo'q. Qanaqa yaxshilik, ovqat beriladimi, yo'l kirasiga pul to'lab olinadimi, farqi yo'q. Qanaqa yaxshilik bo'ladigan bo'lsa ham, hammasini menga jo'natasizlar, man Instagramga qo'yaman. Абсолютно. Kim menga video jo'natadigan bo'lsa, har xil mana kuchu muchu challengelarni qilib yurganimizdan ko'ra, mana реальный sizlarga challenge. Мужики, sizlar поддержка dasizlar, iloji boricha абсолютно поддержка qilinglar, shu videolarni tarqatinglar максимальный darajada. Odamdan yaxshilik qoladi. Bu challengeimiz tugagandan keyin challenge yutgan odamga sovg'amiz bor. Shundoq emas. Yaxshilik challenge. Qayerda nima yaxshilik qiladigan bo'lsanglar ham farqi yo'q. Nima yaxshilik qilinadigan bo'lsa, hammasini videosini jo'natasizlar, man Instagramga qo'yib beraman. Muammosi yo'q. Har xil kuchularni, muchularni videolarini qilib, challenge mana bunaqa har xil jinnili sang'i bo'lib o'ynab yurganimizdan ko'ra, ani katta blogerlarga ham bularni jo'natib qo'yinglar. To'g'ri, man endi ani zo'r bloger emasman, taniqli blogerlardan emasman. Lekin shuni aniq bilamanki, o'sha zo'r blogerlar qilmayotgan challenge'i, miya ishlamayotgan challenge'i mana biza tarafda miyamiz Allohga shukur berdi. Alloh qodir qildi, miyamiz ishladi. Mana sizlarga реальный тема, mana shu challenge qilaylik. Kimga? Ko'chadagi mana bunaqa odamlarga ham yaxshilik qilsak, mana shularni ham videosini jo'natinglar. Farqi yo'q, абсолютно kimga yaxshilik qiladigan bo'lsanglar ham yaxshilik challenge. Manga jo'natasizlar, man o'zim sizlarga полный istoriyalarimga qo'yib, kerak bo'lsa postdan qo'yib beraman. Yutganga sovg'amiz bor. Bu videomizni максимальный darajada tarqatinglar hammaga. To'g'ri, taniqli bo'lmasam ham, lekin man gapirgan gapimga javob beradigan odamman. Давай, okalar, yaxshi insonlar, boshlaylik, zo'r bo'ladi. Keyingi challengelarni ham aytaman постепенно. Shuni tugatinglar birinchisi.